Hallo zusammen, guten Tag. Heute sprechen wir über nicht gestern, über nicht heute. Heute sprechen wir über Zukunft. Verstehen Sie mich, ja? Meine Zukunft. Demak, wir haben viele Fragen. Wir haben fünf Fragen. Zum Beispiel, erste: Was wird in der Zukunft passieren? Was wird in der Zukunft passieren? Oder wird es in Zukunft mehr Roboter geben? Wird man in Zukunft noch Autos fahren? Ja? Oder wird man vielleicht auf dem Mars leben? Denken Sie über das. Ja? Ich möchte auf dem Mars leben. Ja? Zum Beispiel. Was werdet ihr in 10 Jahren machen? Das ist am wichtigsten Frage. Ja? Was wird ihr in 10 Jahren machen? Ja? Die Frage, ya'ni sizlar uchun beshta savol va mana shu beshta savolga menga darsni boshidan hoziroq javob berasizlar. Ja, was wird in der Zukunft passieren? Kelajakda nima sodir bo'ladi? Ja? Oder was wird in Zukunft mehr Roboter geben? Wird es. Ya'ni gibt es bor edi-yu, o'shani werden bilan tuzalib kelyapti. Ya'ni kelajakda robotlar bo'ladimi? Tushunarlimi? Dritte: Wird man in Zukunft noch Autos fahren? Odamlar kelajakda yana mashina hayday oladimi deyapti. Ja? Wird man vielleicht auf dem Mars leben? Odamlar Marsda yashaydimi deyapti. Ja? Oder was werdet ihr in 10 Jahren machen? 10 yildan keyin nima qilasiz yoki 10 yil ichida desak ham bo'ladi. Ikki xil ma'noda ham keladi bu. 10 yil ichida nima qilasiz? Tushunarlimi? Ja? Odinaxon? Verstehen Sie? Dann kim menga javob bera oladi? Hammasiga emas, istalganiga o'zlaring javob bera olishlaring mumkin. Zum Beispiel, ich werde in 10 Jahren in Deutschland leben und arbeiten. Ja? Was werdet ihr? Ich denke, dass in der Zukunft man kann nicht in dem Mars, Nein. Auf dem. Auf dem Mars, man kann nicht auf dem Mars leben, weil auf dem Mars kein Wasser, Kein Wasser, kein frische Luft, ja? und kein auf dem Mars der Luft nicht Ja. Nicht gut. Noch nie. Noch Ja? Und auf dem Mars hat keine Möglichkeiten. Ja? Zum Beispiel Lebensmöglichkeiten. Obstacles. Yashash imkoniyatlari. Ja? Dann yana kim? Yunush opa? Ich werde meine Zeit in Zukunft besser nutzen. Aha. Können Sie noch einmal sagen? Ich würde, Ich würde, werde, werde aha, meine Zeit meine Zeit in Zukunft in Zukunft besser nutzen. Besser nutzen, ja? Nutzen. Ja. Sehr gute Antwort. Vielen Dank. Und was? Zuhra? Sabrina? Was denken Sie? Sprechen Sie. 10 Jahren Deutschland studieren und viele Reisen machen. Und Deutschland Ja, sehr gute Antwort. Aber Bunaqasiga aytishingiz mumkin, to'g'rimi? Ich werde in 10 Jahren, in 10 Jahren, was haben Sie gesagt? In Deutschland, ja? In Deutschland arbeiten und reisen, ja? Ah, studieren, haben Sie gesagt. Studieren. Studieren und reisen. Ja? Yana kim? Javrona, o'ylab oldingizmi? Fakt emas, bu anaqa aniq narsa emas degan narsa. Vielleicht ishlatib ketasiz. Wahrscheinlich. Yo'q, uni hozir. Anaqada qarang. Hozir o'zi buni o'tamiz. Mana shu werden fe'li taxminda ham ishlatiladi. Werden bilan ishlatsangiz, o'zi taxminan degan ma'no ketadi. Qani? Rosa ehtimolga. Ich denke, dass in der Zukunft ein paar Kampf passieren wird. Aba, Wahrscheinlich. bo'lmasin shu. Ja? Dann können Sie noch einmal. Ich denke, dass Ich denke, dass in der Zukunft ein in der Zukunft paar, ein paar ja, Kampf Kampf passieren wird. passieren wird. Ja? Ja. Aber wir möchten das nicht. Ja? Dann, yana kim? Jayrona? In 10 Jahren möchte ich in Deutschland leben und Medizin studieren. Ja. Endi qarang. Ich werde deb ketaylik. Shuni ich werde was, Medizin dedingizmi? Medizin studieren. Studieren. Ja? Xo'p. Ha, endi mana shularni hammasiga e'tibor beringlar, har bitta gapga. Nima bo'lyapti? Ya'ni nimalar bir xil bu yerda? Was denken Sie? Ja? Was ist bei Sätzen gleich, ja? Zweite werden alles, ja? Va endi bu yoqda wird, bu yoqda kelyapti. Bu yoqda werden. Und zweite Verb, sehen Sie das? Am Ende, ja? Nutzen, studieren oder reisen oder wo ist? Ah, ja, passieren und studieren natürlich, ja? Alles Verb im Infinitiv. Infinitiv, ja? Ya'ni tuslanmagan holatda. Unda shunda ya'ni Futur eins qoidasi kelib chiqyapti. Tushunarlimi? Futur eins qoidasi qanaqa ekan? Subjekt plus werden bir bo'lar. Xuddiki modal fe'lga o'xshab. Ya'ni qanaqa ishlatar ekansiz? Subyekt plus werden va bu yoqda boshqa bo'laklar hammasi va oxirida verb faqat infinitiv. Tushunarlimi? Ya? Kelajak haqida gapirish. Kelajak haqida gapirayotganimizda werdendan foydalanar ekanmiz har doim. Tushunarlimi? Mana bu gaplarga e'tibor beringlar, mana xuddi shu proyekt anaqa nima edi, formula bo'yicha ketyapti. Ich werde meine Zeit in Zukunft besser nutzen. Ya'ni kelajakda men vaqtimdan yaxshiroq foydalanaman deyapmiz. Demak, ich werde in 10 Jahren in Deutschland studieren und reisen. Men 10 yilda, 10 yildan keyin yoki. Nima? Germaniyada o'qiyman va ishlayman, sayohat qilaman. Ich denke, dass in der Zukunft ein paar Kampf. Voy, mana buni xato yozmanku. M qolib ketibdi. Kampf passieren wird, ja? Men o'ylaymanki, kelajakda ein paar nima edi? Yo'q, bir nechta ma'noda keladi. Bir nechta urushlar bo'ladi deb Shahzoda aytdi. Ja? Ich werde Medizin studieren. Men meditsinada o'qiyman kelajakda. Xullas hammasida, misol uchun, bizda nemis tilida boshida o'rganayotganimizda aytiladi, nemis tilida kelajak zamon yo'q deyiladi, to'g'rimi? Eshitgansiz shunaqa gap? Nemis tilida kelajak zamon yo'q, prosta kelajak zamon yasovchi bittagina fe'l bor. Bo'ldi. Keyin bizda oddiy gaplarimiz bor-ku, o'sha ham kelajak ma'nosida kelishi mumkin, to'g'rimi? Misol uchun, ich studiere, misol uchun Deutsch, to'g'rimi? Men nemis tilini o'rganaman. Lekin qaranglar, agar shuni oldiga bitta vaqt so'zini qo'shib qo'ysam, misol uchun ab Montag deylik. Ab Montag studiere ich Deutsch. Nima bo'ldi bu? Dushanbadan nemis tilini o'rganaman. Bu kelajak zamon bo'lib qoldimi? Ya? Mana shunaqasiga kelajak zamonni ham yasash mumkin. Ikkinchi futur aynsa biz werden bilan yasaymiz. Tushunarlimi? Ya? Bittagina fe'l deganimiz shu werden. Bitta werden yordamida u kelajak zamon yasaladi, bo'ldi. Xuddi modal fe'ldan foydalanishga o'xshab foydalanasiz. Buni ikkinchiga qo'yasiz, gapni asosiy fe'lni bu yoqqa qo'ysangiz, kelajak ma'nosini beradi. Tushunarlimi? Ya? Ich werde in 10 Jahren Kosmonavt sein. Zaynni qo'ysam ham bo'ladi, qo'ymasam ham bo'ladi. 10 yildan keyin kosmonavt bo'lishni xohladim, misol uchun, ya. Ich werde in 20 Jahren zum Beispiel was? Wo ist? Ja, auf dem Mars leben. Oder auf dem Mars reisen, auf dem Mars fotografieren, ja? Auf dem Mars mit sie zum Beispiel zusammen was? Picknick machen zum Beispiel. Ja? Machen Sie das? Auf dem Mars Volleyball spielen. Tasavvur qilinglar, Marsda sakrasangiz, adashmasam, balandroqqa sakraysizmi, pastroqqa sakraysiz, xullas boshqacharoq. Tushunarlimi? Ya? Schreiben Sie. Yozib olinglar, doskani o'chiraman. Xo'p, qaranglar, Verdenni tuslanishi. Bizda qaysi shaxslar bor edi? Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie und sie, ja? Dann, ich werde, du wirst, er, sie, es, wird bo'lar ekan. Wir werden, ihr werdet und sie werden. Ja? Dann, hop, zum Beispiel gap tuzib qo'yaylik. Ich werde morgen arbeiten. Ya'ni Zukunftda faqat kelajakka emas, ya'ni ertangi kun ham aslida kelajak, to'g'rimi? Ich werde morgen arbeiten. Ertaga men ishlayman, to'g'rimi? Oder du wirst morgen, du wirst morgen kommen. Nima degani? Kelasanmi? Sen ertaga kelasan, ya? Oder wir werden morgen zum Beispiel treffen. Ja? Was bedeutet? Ja, dann schauen Sie zum Beispiel, ja, aber Achtung, ya'ni e'tibor bering, bu yerda nima? Oxiridagi fe'llar tuslanmayapti, to'g'rimi? Infinitiv. Misol uchun, ich werde morgen arbeiten demayapman. To'g'rimi? Du wirst morgen kommst demayapman. Shu narsasiga e'tibor beringlar, ko'p xato ketadi shu yerda. Tushunarlimi? Ya? Dan, xo'p, qaranglar. Sizlarga juda ham qiziqarli savollar chiqarib kelganman. Ya'ni Zukunft bo'yicha savollar. Mana shu savollar tarqataman hozir va shu savollarga javob berasizlar, sprechen qilamiz. Tushunarlimi? Ya? Was wirst du morgen machen? Ertaga nima qilasan degan, to'g'rimi? Oder wo wirst du in 10 Jahren leben? 10 yildan keyin. 10 yildan keyin qayerda yashaysan? Yoki welchen Beruf wirst du in der Zukunft haben? Kelajakda qaysi kasb egasi bo'lasan shunda? Ja. Wirst du in 20 Jahren noch Deutsch lernen? Savolni qaranglar. Wirst du noch 20 Jahren Deutsch lernen? 20 yoshda ham. 20 yildan keyin. Ne? Nein, nein, keyin demayapti. Noch deyapti hali ham. Yana 20 yil. Yana 20 yil o'qiysan. Ja. Wirst du reich werden? Zum Beispiel, ich werde reich werden. Ich werde reich. Ja. Ya'ni boy bo'lasanmi yo'q. Qaranglar, werden fe'li ikki marta ishlatilyapti shu yerda. Birinchisida kelajakni yasash uchun, ikkinchisida bo'lmoq fe'li bo'lyapti. Tushunarlimi? Ya? Seinni werden bo'lib kelyapti. Was wirst du mit deinem ersten großen Gehalt kaufen? Birinchi o'ringa keyin bo'lamiz. Ja, zum Beispiel in Deutschland. Ja? Dann war du, na was? Wirst du ein eigenes Haus haben? Bir nechta uylar bo'ladi. Ja, shaxsiy to'g'rirog'i. Demak, mana shu yerdan savollarni hamma o'ziga uchta uchtasini tanlab oladi. Tushunarlimi? Istalgan uchtasiga javob bering. Qiziqarli tuyulgan. Birinchi uchtasiga demadim lekin. Ha, istadim. Tushunarlimi? Ja? Machen Sie schneller. Fragen, welchen Beruf wirst du in der Zukunft haben? Ich würde in der Zukunft in Deutschland als Krankenschwester arbeiten. Arbeiten, ja? Ja. Sehr gut, dann. Dann, wo wirst du in 10 Jahren leben? Ich werde in 10 Jahren ich in Deutschland leben. In Deutschland leben. Dann, nächste Frage. Ich werde morgen Wäsche wischen. Wäsche wischen. Wäsche wischen. Wäsche waschen. Ja? Wäsche waschen. Ja. Waschen. Dann. Ja. Ich werde in der Zukunft als Krankenschwester arbeiten. Ja, sehr gut. Ja. Ich werde mit meinem ersten großen Gehalt so'nggi rusumdagi nima edi? Moderne deng. Moderne Handy kaufen. Zum Beispiel iPhone, ja? Zum Beispiel iPhone. Ja, sehr gut. Sehr gut. Dann, Umid opa? Ich werde morgen Brot backen und Plov kochen. Ja. Ich werde im 2050 noch Instagram, ja, nicht Instagram benutzen, weil ich meine Freizeit mit meiner Familie verbringen. Zeit verbringen, ja? Ja. Aber warum jetzt benutzen Sie Instagram? Weil viele Instagram nicht gesund nima desam Nein. Haben Sie mich gehört? Ha. Warum benutzen Sie jetzt Instagram? Hozir nimaga foydalanasiz? Ja. Weil ich jetzt Instagram kerak. Nima deydi? Nützlich, ja? Nützlich, да. Ja. Ich glaube, auch sehr nützlich. Ja. Aber ich glaube, ich weiß es nicht. Ich kann nicht sagen. Ich werde nächste Wochenende mit meinen Kollegen in der Berg nima In die Berge? In der Bergen wandern. Wandern, ja? Ja. Sehr gut. Dann, Alles? Das ist alles. Да. Shahzoda? Fertig? Nicht? Jarona? Kimga? Zuhra? Asliddin? Asliddindan keyin. Ich denke, dass im 2015 Jahr ich benutze nicht Instagram. Ich hoffe, dass in den nächsten 10 oder 20 Jahren in meinem Haus eine oder viele Roboter haben. Und wenn eines Tages zum Mars fliegen möglich ist, ich fliege zum Mars. Ich werde, Ich werde zum Mars fliegen. Ja, sehr gut. Dann, Qani? Savolni ham aytaymi, yo'q? Yo'qmi? Yo'qmi? Yo'q, javobini aytib ketaver. Ja, natürlich. Ich werde ein Flugzeug kaufen. Flugzeug kaufen? Ja. Ich werde im Jahr 2050 15 noch Instagram benutzen. Ja, sehr gut. Ich werde 1 Million Euro gewinnen, eine Bank nehmen. Ja, sehr gut. Dann, wohin wirst du mit deinem Flugzeug fliegen? Können wir zusammen fliegen, ja? Zum Beispiel mit Mamurcan in der Zukunft. Ja? Samolyotingda kofe ichib uchish niyatimiz bor bizni ham. Olib beraman. Ja? Bitta samolyot. A, agar tanimay qoladi. Sardor? Ich werde morgen ins Fitness gehen. Ja, ich werde nur ein Auto kaufen, weil ich keinen Führerschein habe für Flugzeugfahren. Ich werde nur zwei Kinder haben. Ja. Sehr gut. Dann, Tehrana. Ja, shart. Tasavvur qiling, imtihondasiz. Dann, Ich werde in Zukunft als Kardiologin oder als Zahnärztin arbeiten. Ich werde für mich selbst das schönste Haus kaufen. Ich werde für mich ein Auto und sogar ein Flugzeug kaufen. Flugzeug auch, ja? Ja. Ein Auto und ein Flugzeug. Men anavi nima, kelajakda bitta uyim bo'ladi, bitta mashinam bo'ladi deb kichkina orzu qilib o'tiribman ekan. Yo'q, kattasi, katta berasiz. Samolyotlar orzu. Ana yoqda bittasi Mars deyordi. Ja? Dan kimda yana? Abjali? Evet. Javlon Abjali. Wie heißt du? Wie heißt du? Javlon? Ja. Dann Ich werde morgen Fußball spielen. Ich werde in 10 Jahre Spanien leben. Ich werde eine Bank nehmen. Eine Bank nehmen. Eine Bank nehmen. Ja, sehr gut. Yaxshi. Anavi Javlon uchun Fußball spielen judayam bir egiluvchan fe'lda. Hamma mavzuda Fußball spielen moslashtiradi. Yaxshi ko'radi. Hobbiga ham, boshqa narsaga ham, hammasiga Fußballspielen moslashyapti. Dann? Ich werde eine Robot zu Hause aufräumen. Und ich werde ins 15 Jahren schlecht sein. Was? Kannst du noch einmal? Ich werde in 15 Jahre, ja, 15 Jahren schlecht sein. Warum schlecht sein? Weil Was bedeutet schlecht? Tamam. Warum schlecht? Tez o'tib ketadi. Ah. Zeit wartet nicht, ja? Wie alt bist du? Ich bin 13 Jahre. 13 Jahre alt. Nicht 14. 13. Dann wirst du 28 Jahre alt, ja? Wie ich? Aber nicht schlecht. Ich bin jetzt normal. Nicht alt, nicht junge. Verstehst du mich? Ja? Ich bin, no, was? Ich bin erst 26 Jahre alt. Und nicht schlecht, alles ist gut bei mir. Verstehst du mich? Ja? Nein. Shuda hali hayotda umidlarim ko'p. 28 yoshni, 28 yoshda yomon bo'laman deydi-da. Shuda 28 yoshga 2 yildan keyin to'laman. Dan kimda yana? Kimda qoldi o'zi? Zuhra. 50 yil. 50 yil. 50 dedingmi? 15 deb aytding-da. Ya? 15 deding-da. Lekin 50. Ya, biz 15 deb tushundik. 50 dan keyin, ich glaube, men bor bo'lamanmi yo'qmi, xudo xohlasa. Ana? Mayli, 50 dan keyin bir nima bo'lsa, yomonmi, yaxshimi o'zing bilasan. Dan kim tayyor? Sabrina? Fertig? Odina? Ich werde mit meinem ersten großen Gehalt mit meiner Familie fliegen in Türkei oder Deutschland. Ja, dann? Ich würde mir Auto kaufen, zum Beispiel Porsche und alles. Ich werde in Katar leben. Ja. Ich werde nur Gentra haben. Aber Sie haben was? Haben demadimmi? Nein, nein. Leben dedimmi? Porsche dedingizmi? Qaysi biri? Ya, welche Auto? Ah, ja, Porsche. Porsche. Men Gentrani orzu qilib o'tiribman. Dan что-то orzularim noto'g'ri o'xshaydi. Shu maqsadni katta bo'lishi kerak. Orzularimni, maqsadlarimni sal o'lchamini kattatiraman o'xshaydi. Rostdan men zo'r narsalar aytdim deb o'yladim. Sizlar samolyot, Porsche, Mars, 50 yildan keyin nimadir yomon bo'ladi deydi. Wie alt sind Sie? Abdujalil hammani xafa qilding mana, ko'ryapsanmi? Yo'q, o'zi schlecht bo'lsa ham bo'ladi-da, lekin xudo xolasa. To'g'rimi? 63 bo'ladi. Hozir normal ya. 80 oshgan sizlarga. Wie alt sind Sie? Ya 87 ham normal, aber. Ja. Was meinen Sie? Was wird? Nima deysiz? 37man deysiz. Ya? 37 yoshman. Qo'ysangiz. 50 yildan keyin men tasavvur qo'yman, u yoshda yashashni xohlamayman deyapman. 87 bo'laman. Ja, aber Yo'q, lekin bunaqa deydi. Das ist sehr interessante Thema, ja? Was wird in der Zukunft passiert, ja? Was meinen Sie? Hammani o'ylanib. Ja. O'ylanib Bu savolga qarashni ham xohlamadim, to'g'risi. Uyga borib yana o'ylaymiz. Dann, yana kim tayyor javob? Gewinnen. Mana qanchadir million millionlar yutib olaman dedi qayerdandir. Ana unda yutib olasanmi? Nima edi? Lotereya. Lotereyada. Lotereya emas, o'zi bir narsa o'ynaydi bu. Ha, bingomi, bingomi? Jayrona? Javob berdingiz siz? Shahzoda? Magazin deysiz. Bitta qoldi. Ha, bittasi qoldi. Sabrina qoldi, bo'ldi. Fertig oder nicht? Nein. Möchten Sie nicht antworten? Sabrina? Auch möchte ich. Obbo. Dann, xo'p, endi varaq narxi orqa tarafga qaranglar. Buni o'chirib qo'yaveramiz.